Birinchi biznesimni juda qiyinchilik bilan boshlaganman. Esimda bor. Adam oldiga keldim. Ada zavod ochmoqchiman dedi. Adam aytdilarki, o'zingga ishonsang bo'ldi, bolam deb $450,000 berdilar. Joy topdim. Uskunalarni Germaniyadan olib keldim, ammo 1 yildan keyin kasal bo'ldim. Juda qattiq depressiyaga tushib qoldim. Endi birinchi biznesim. Onam chetdan kuzatib turdilar-da, bolam dedilar, Shveysariyaga jo'natib yuboraman dedilar. Endi villamiz bor dedi. Ozgina dam olib, o'zimga kelib, kuch to'plab yana Toshkentga keldim. Mehmonxona biznesiga qiziqib yurardim, ammo qayerda boshlash uchun pul kerak. Bobom shuni eshitdilar-da, kelib turib, "Men borman-ku, bolam" dedilar-da, $2,000,000 berdilar. Shu yilning o'zida mehmonxonani ko'tarib, o'sha odamlarni qabul qilishni boshladik. Ammo baxt uzoqqa cho'zilmadi. Qisqa tutashuv bo'ldi, mehmonxona yonib ketdi. Tadbirkorlik meni peshonamda emas ekan demay dedimda, Bali orollariga uchib ketdim. O'zim topish uchun, qidirish uchun. Orolda yotibman, kechki payt soat 2, telegramimga qo'ng'iroq bo'ldi. Olsam qaynatam. Bolam dedilar, katta avtosalon ochyapman Toshkentda, lekin uni faqat siz boshqarasiz, sizga ishonaman dedilar. Juda g'alati bo'lib ketdim. To'g'risi, bu voqeani nimaga aytayapman? Hayot hech qachon "ma" deb tayyorga berib qo'ymaydi. Harakat qilish kerak. G'ayrat qilish kerak.